yapıldı. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, hozir yer orbitasida 13 mingga yaqin sun'iy yo'ldoshlar bor ekan. Barchamizni qiziqtirayotgan savol. O'zbekistonning sun'iy yo'ldoshi qachon bo'ladi? Qachon biz yuqoriga raketa uchiramiz? Kosmonavtni fazoga chiqarish bu ozmuncha pul turmaydi va katta mablag'ni talab etadi. Milliardlab dollarlarga borib taqaladi buning o'sha miqdorlari. To'g'ri, biz orzu havasimiz, Sputnikimiz bor deb maqtanish hammaga yoqimli, lekin buni ozon qatlamini yemirishi bor, ekologiyaga ta'siri bor. Ko'pchilik buni tushunmaydi. Kosmonavtlar bu mutaxassislik bas. Kosmonavtlar bular olimlar. Poyezdga sakrab chiqib olishimiz kerak. Hozir, keyin kech bo'ladi. Diqqat, O'zbek Kosmos hammasini kuzatib turibdi. Xayrli oqshom yaxshilar. Mening yurtim ekipaji hamda gapiring raketasi uchishga tayyor. 3 2 1 Albatta, hozircha kompyuter grafikasi orqali raketa uchirishga qurbimiz yetadi, lekin bu jarayonlarning real hayotda ro'y berishini juda ham xohlaymiz aslida. Bugun yangi avlod gadjetlar, sun'iy intellekt va digital navigatsiyalar taraqqiy etgani sari kosmosdan foydalanish ihtiyoji yanada ortib bormoqda. Uzoqqa bormaymiz. Oddiygina uyimizdagi Wi-Fi tizimi yoki kundalik foydalanayotgan taksi xizmatlaridagi navigatorlar xizmati, bular bevosita kosmik texnologiyalar tufayli bizning xizmatimizda. Anglaganingizdek, bugun yerdagi ishlardan ortib koinotda ham qilishimiz kerak bo'lgan ishlar yuzasidan mutaxassislarimizga gapiring deymiz. Assalomu alaykum. Mana 2019-yilda O'zbek Kosmos agentligi tashkil qilindi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, hozir yer orbitasida 13 mingga yaqin sun'iy yo'ldoshlar bor ekan. Bu turli davlatlarning sun'iy yo'ldoshlar. Barchamizni qiziqtirayotgan savol. O'zbekistonning sun'iy yo'ldoshi qachon bo'ladi? Qachon biz yuqoriga raketa uchiramiz? O'zbek Kosmos tashkil bo'lgan vaqtida 2019-yili sun'iy yo'ldosh uchirishimiz mumkin edi. O'zbekistonning imkoniyatlari yetardi, ammo hozir soha mutaxassislari ham aytib o'tishadi, sun'iy yo'ldosh uchirish, kosmonavtni fazoga chiqarish bu ozmuncha pul turmaydi va katta mablag'ni talab etadi. Milliardlab dollarlarga borib taqaladi buning o'sha miqdorlari. Va u bizni pulimiz. Albatta, davlat byudjetidan albatta amalga oshiriladi va bu savolga aniq bir javob berish hozir mashu muddatda shu kunda uchiradi degan narsa bu noto'g'ri. Savolning o'zi noto'g'ri demaymanu, mazmunan to'g'ri, lekin javob noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin. Sababi aytib o'tgandek, avvalo tizim yaratilishi kerak. Hozir tizim yaratildi. Yaxlit nima ish bilan shug'ullanishimizni bilamiz va shundan keyingina hozir keyingi bosqichlarga o'tishni reja qilyapmiz. Sodda aytganda, kosmik apparat ma'lumot beradi. Misol uchun suratlar. Suratlar qishloq xo'jaligida ishlatiladi. To'g'rimi? Shu narsaga talab yo'q edi O'zbekistonda. Bu bilan ishlatilmasdi bu suratlar. Biz shu talabni yaratdik. Endi talab oshyapti. Endi shunga qarab hozir o'rganish ketyapti. Qanaqa kosmik apparat, nech pul bo'ladi, necha yil ishlaydi, qanaqa xarakteristikalari bo'ladi. Uy talabga qarab kelib chiqamiz, lekin hozir o'rganish payti bo'yapti. Biz aytolmaymiz 2 yilda bo'ladimi, 3 yilda bo'ladimi. Lekin umid qilamiz, shu 2030-yilgacha bo'lishi kerak. Endi yana bitta savol, o'zi bunga zarurat bormi? Bugun zamon rivojlanyapti, texnologiyalar dahshat darajada rivojlanyapti. 30 yil oldin shubhasiz bunga ehtiyoj bor edi. Parabolistika deydi, Sputnik antennalari turardi. Hozir shart emas, Wi-Fi, internet, hamma narsa shunaqa. Bizni o'zimizniki bo'lishiga qanchalik ehtiyoj bor? Bu to'g'ri, bir orzu havasimiz, Sputnikimiz bor deb maqtanish hammaga yoqimli, lekin buni ozon qatlamini yemirishi bor, ekologiyaga ta'siri bor, davlat byudjetiga xarajati qancha katta. Hozir ishlayotgan apparatlardan foydalangan holda o'zimizni oldimizga qo'ygan vazifalarni olish imkoniyati necha foiz? Yetarli bo'lyaptimi shuni o'zi? O'zimizning Sputnik yo'ldoshimizsiz. Hozirgi paytda o'zi boshidan shunaqa bo'lgan, biz kosmik apparatni xarid qilish o'rniga xorijiy partnyorlar bilan ishlash boshlaganmiz. Birinchi o'chirda bu Amerika kompaniyasi Maxar va boshqa kompaniya bor, Planet degan. Planet har kuni yangilab beradi suratlarni. Bu ishlashga qarab qishloq xo'jaligida Planet ishlatiladi. Maxar infrastrukturada. Biz hozir faqat xarid qilingan suratlarni ishlatamiz, ishlab turgan kosmik apparatlardan. O'zbekiston uchun 200 tadan oshiq kosmik apparat suratlarni olib berib bizga beradi. Haqiqiy evaziga taqdim etadi, to'g'rimi? Ijara asosida foydalaniladimi endi ulardan? Shartnoma, shartnoma asosida kosmik surat sotib olinadi. O'sha talabga qarab. Demak, hozirgi ayni damdagi ehtiyojimiz o'shalar orqali to'la ta'minlanyapti, to'g'rimi? Hozir kun kelib, shu biz hamkor tashkilotlar bilan muzokaralar olib borganimiz bo'yicha shu shartnoma asosida biz kosmik suratlarni olib, unga tahlil qilib va tahlil natijalarini shu hamkor tashkilotlarga uzatib beramiz.
shu ularning ehtiyojidan kelib chiqqan holda. Endi kosmik suratlarni sotib olgandan ko'ra sun'iy yo'ldoshni o'zimiz uchirganimizga qancha ehtiyoj bor deganingizga, ehtiyoj hozir mana endi bozor shakllangandan keyin kosmik suratlarni olib, ulardan ma'lumotni ichidan sug'urib olganimizdan keyin va ularni taqdim qilganimizdan keyin shu tashkilotlardagi shu mutaxassislar o'rganishda, bilishda shu ma'lumotlarni o'zining sohasida ishlatish mumkinligini. Mana endi bozor shakllangandan keyin endi ehtiyoj oshib boradi. Shu ehtiyoj oshib borgan sari sun'iy yo'ldoshga uchirishga ehtiyojimiz paydo bo'ladi. Mana endi kerakligini bildik biz. Bu soha bizga kerak ekan, haqiqatda. Nimalarda, qaysi sohalarda angladik? Aynan bizga mana shu o'sha kosmik dasturlarni kerakligini. Ehtiyoj bo'lgan sohalar juda ham ko'p aslida. Har bir sohada, soha uchun muhim bu ma'lumotlar. Bittasi misol tariqasida keltirishim mumkin, o'sha suv omborlari, ya'ni barcha uchun ma'lum bo'lgan suv omborlari va u yerdagi to'g'onlar. Avvallari o'sha to'g'onlarni siljayotgani, qimirlayotgani, ularni o'sha deformatsiyasi, dinamikasi haqida to'liq ma'lumot olish imkoniyati yo'q edi. Hozir mana O'zbek kosmos agentligi davlat kosmik monitoringini joriy qilgandan keyin, aynan o'sha kosmik suratlarni tahlil qilish orqali biz o'sha suv omborlaridagi to'g'onlarning demak siljish holatlarini kuzatish imkoniyatimiz bor. Masalan, uni solishtira olamiz va qandaydir favqulodda xavflilik darajasi bo'lsa, soha mutaxassislariga bera olamiz. Qarab qo'yilmamdiki, unaqa jihatlar bor ekan deb. Avval qanday o'lchangan ular? Endi to'g'onlarni qanday o'lchanganini hozir endi xavfsizlik mudofaa masalasiga aniq bilmayman, lekin aynan suvlarni miqdori, ya'ni o'sha an'anaviy usulda o'lchangan, ularda o'sha maxsus o'zlarining tayoqchalari bo'lgan, o'sha tayoqchalar yordamida shu suv miqdori qanchaligi belgilangan va bir muddatdan keyin yana shu tayoqcha bilan o'lchangan. Agarda suv miqdori oshgan bo'lsa, shunga qarab belgilangan. Endi bu bir an'anaviy biz bilgan usuli bo'lishi mumkin. Undan boshqa yana usullar ham bo'lishi mumkin, lekin bu baribir aniqlashmasdi. Imkoniyati bo'lmagan. Omili degan narsa, inson omili bu xato qilishga baribir moyilligi ko'proq bo'ladi. Kosmik O'zbek kosmos agentligi tomonidan kosmik rasmlar tahlili asosida yana ham aniqroq ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Demak, birinchi bu kerakligi, demak, mana turli ofatlardan bizni asrashi mumkin o'shadagi kosmik ma'lumotlar orqali, to'g'rimi? Yana keyingi jihatlarimiz. Ham hali xabardor qilish, ogohlantirish. Ogohlantirish. Iqlim o'zgarishi, sovuq, issiq siklonlarni kirib kelishi, to'fon bo'lishi yoki boshqa hammasi bugun biz ko'rayotgan prognozlar shu aynan sun'iy yo'ldoshlar bergan ma'lumotlar asosida tayyorlanadi. O'zi O'zbekiston uchun bu soha begona emas. Ilk o'zbek kosmonavti Solijon Sharipov bu bizning qahramonimiz. Xalqaro kosmik stansiyada tadqiqotlar o'tkazgan Vladimir Jonibekovlarni yaxshi eslaymiz, yaxshi bilamiz. Ammo 2019-yilgacha tan olish kerak, bu sohaga, tarmoqqa deyarli e'tibor kam bo'ldi. Agentlik tashkil etilganiga uncha ko'p bo'lgani yo'q. Agentlik hali juda ham yosh. Buni ularni mana jamoasidan ham ko'rsak bo'ladi, yoshlardan iborat. Umuman olganda bu agentlikning vazifalari haqida jamoatchilik hali to'liq ma'lumotga ega emas. Buni tan olishimiz kerak. Yaqinda shaxsan o'zim mana shu yerda bir ma'lumotga duch keldik. Endi kadastrlarni rasmiylashtirishda, odamlarni mulkka bo'lgan egalik huquqini rasmiylashtirishda aynan bu agentlik hamkorlik qilar ekan. Mana shu yerda nafi tegar ekan agentlikning. Yana qanday vazifalar bor oldinglarga qo'yilgan? 2022-yil O'zbek kosmos tizimida kosmik monitoring axborot texnologiyalari markazi tashkil etilgan bo'lib, shu markazda davlat kosmik monitoringi dasturi bo'yicha vazifalar amalga oshiriladi. Bu qanaqa vazifalar desangiz, geologiya yo'nalishida, ekologiya yo'nalishida, qishloq xo'jaligi, shu hozir gaplashgan suv xo'jaligi yo'nalishida, o'rmon xo'jaligi yo'nalishida ishlar olib boriladi. Tashkil etilgandan buyon nimalar o'zgardi sohada? Biz bilamiz, xalqimizda qurilishga uddaburon, qishloq xo'jaligi yerlarida bilamiz, qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish kerak, lekin shunaqa holatlar mavjud, qishloq xo'jaligi yerlariga ajratilgan yerlarda bino inshootlar paydo bo'lib qoladi. Biz o'sha O'zbek kosmos agentligi hamda markaz shunaqa holatlarni aniqlash ishlarini olib boradi. Bunda o'sha kosmik suratlarni tahlil qilamiz, ya'ni kosmik suratlarda shu qishloq xo'jaligi yerlariga ajratilgan yerlarda qanaqadir bino paydo bo'lib qoldimi yo'qmi, oldin bormi yoki yo'qmi degan savol berib, agar aniqlangan bo'lsa, shu ma'lumotlarni kadastr agentligiga beramiz. Ya'niki, unumdor yerda qanaqadir qurilish paydo bo'ldi. Bu mumkin emas. Sizlar qanaqa deb o'ylaysizlar deb informatsiya beramiz. Biz yordamchi ma'lumotni ularga beramiz, ular xulosa chiqarishadi. Bu qonundan qurilganmi yoki noqonuniymi? Kadastr yo'nalishida ham qo'shimcha qilsam bo'ladi. Mana yaqindagina davlatimiz rahbari juda ham katta bir qonunni qabul qildilar. Insonlar hayoti uchun juda ham bir muhim bo'lgan. Ko'pchilik buni sal negativ ko'rinishda qabul qildi, o'z boshimchalik bilan egallangan. Aslida o'z boshimchalik bilan egallangan bu katta bu aksiya odamlar uchun foyda.
Aynan shu qonun bilan muddatlar belgilangan. Ya'ni 2018-yil 1-maygacha qurilgan o'sha bino inshootlar deyilgan. Xo'sh, endi savol tug'iladi. Haqiqatan shu bino inshootni 2018-yil 1-maygacha qurilgani kim biladi, kim aniqlaydi? Uning egasi, hujjatlari ham mayli qilingandir. Egasi, qo'shnilari, mahalla hamma uni ha shu yerda yashaydi 20 yildan beri tasdiqlab turishi mumkin. Lekin aynan shuni qurilgan, qurilmaganligini O'zbek kosmos agentligi boshqa tashkilotlar bilan hamkorlikda aniqlay oladi va o'zini xulosasini beradi. Va bu eng muhim faktorlardan biri. Shu yerda yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Shunaqa uddaburon fuqarolarimiz bor. Qonun chiqqandan keyin tezgina bino inshoot qurib olaman, e'tirof etib berishadi. Ulgurib olaman deydi, lekin shu o'rinda ham e'tibor qaratish kerak. O'zbek kosmos agentligi buni barchasini nazorat qiladi. Ertaga o'zlariga qandaydir noxush holatlarni keltirib chiqarishlari mumkin. Qo'shimcha sifatida aytaman, mana shu hozir kadastr agentligi bilan shu e'tirof etish huquqi bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bu yerda boshlandi. Boshlandi. 8-noyabrdan kuchga kirdi bu qonun. Odamlar aytishi mumkin, bu rasmlarni, surat, kosmik suratlarni Photoshop qilib olish, endi xalq tilida gapiradigan bo'lsa, Photoshop qilib olish mumkin. Yo'q, javobgarlik bo'ladi. Yo'q, unga ha, albatta to'g'ri aytasiz, javobgarlik bor. Kosmik suratlarni qalbakilashtirish imkoniyati yo'q. Ya'ni surat keladi, surat tahlil qilinadi, ma'lumotnoma yaratiladi, integratsiya yo'llari orqali kadastr agentligiga taqdim etiladi. Ya'ni inson omili yo'q. Ya'ni qarang, kosmik suratlarni biz jurnalistlar uchun ham muhim jihatlari bor-da. Jurnalistik surishtiruvlar o'tkazganimiz o'sha kosmik suratlardan foydalanish. Men ishlatganman bunda. Yana bitta jihati esimda, Toshkent viloyatida Qanqa yodgorligi bor. Ochiq osmon ostidagi muzey. U yer shunaqa madaniy meros obyekti va u yerda o'sha noqonuniy qurilma qurib olgan bir aholi vakili uni chet eldagi turistlar kosmik suratlar orqali mana shu Qanqa yodgorligiga qiziqish bildirishganda kosmik suratlar orqali ko'rishgan uni va tashrif buyurishgan O'zbekistonga. Kelib shu yodgorlikni ko'rish asnosida o'zi bilan birga yurgan o'zbek arxeologiga bizni muzeyga ham olib boring deyishgan. Arxeolog hayron. Muzey yo'q degan. Yo'q, men kosmik suratdan ko'rdim. U yerda inshoot bor, biroz narroqda. Ya'ni shu yerda ish olib borayotgan arxeologni o'zi ham, chunki maydon juda kattada, bilmaydiki, mana shu hududning ichida noqonuniy qurilma qurib olganini. Chet ellik haligi turist shuni ko'rib, uni muzey deb o'ylagan. Keyin o'sha yerga olib borishgan. U yerda qarashsaki, inshoot qurilgan, u yerda mol boqilyapti. Ya'ni madaniy meros obyekti hududiga noqonuniy qurilma qurib olishgan va uni chet eldan ko'r muzey deb o'ylashyapti. Mana shu jihatlari ham bor. Yana bir narsa bor, biz mana shaharda yashayveramiz, lekin yillar o'tgan sari shaharda yashil hudud qisqarib borayotganini ko'zimiz o'rganadi. Unchalik sezmaymiz yashayvergan sari, lekin 20 yil oldingi surat bilan hozirgi kundagi kosmosdan olingan suratni taqqoslab chiqarib berganda yaqqol sezamiz va dahshatga tushamiz. Qurg'oqchilik hududini, maydonini aniqlash. Daraxtsizlik yoki umuman suv sathining pasayishi, aysberglar erishi, bularning hammasi insoniyatga juda katta noyob ma'lumotlarni yetkazish uchun asqotadi. O'zi umuman bu soha biz uchun yangidek, ammo eshitishimcha xalqaro hamjamiyat bizni potensialimizni yuqori baholayapti. Bu borada qanday ishlar amalga oshirilyapti o'zi? Haqiqatan ham xalqaro hamkorlik kosmik sohada o'zi eng dolzarb yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Sababi kosmosda ya'ni chegaralar mavjud emas va xohlasak xohlamasak kosmik fazoni tadqiq qilayotganda yoki kosmik obyektlarni uchrayotganda biz majbur bo'lamiz xalqaro hamkorlar bilan aloqalar o'rnatishga va doimiy ravishda muzokaralar olib borishga. Shu jihatdan demak O'zbek kosmos agentligi tomonidan ham bir qator yetakchi kosmik agentliklar bilan aloqalar o'rnatilgan. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarining NASA kosmik agentligi, Rossiya Federatsiyasining Roskosmos agentligi, Xitoy Xalq Respublikasi kosmik agentligi, Koreya, Yaponiya, Hindiston, Buyuk Britaniya, Fransiya, Qozog'iston, Ozarbayjon, Turkiya Respublikasi kabi davlatlarning kosmik agentliklari bilan aloqalar o'rnatilgan. Doimiy ravishda ular bilan muzokaralar o'tkazib kelinmoqda. Xalqaro, demak, tashkilotlarga a'zo bo'lingan. O'tgan yili, demak, Xalqaro astronavtika federatsiyasiga a'zo bo'lindi. Bu demak ko'rsatib turibdiki, Butunjahon kosmik hamjamiyati ham O'zbekistonni qabul qilishga tayyor va biz bilan hamkorlikni rivojlantirishga qiziqish bildirmoqda. Xalqaro astronavtika federatsiyasiga qo'shilganimiz haqida aytib o'tdim. Har yili mazkur federatsiya tomonidan katta kongress o'tkaziladi, xalqaro astronavtika kongressi. Bu yilgi kongressda rekord darajada ko'p, 12 mingga yaqin mutaxassislar ishtirok etdi va shu jumladan O'zbek kosmos agentligining delegatsiyasi ham mazkur xalqaro astronavtika kongressida ishtirok etdi. Mana soha bo'yicha o'tkazilayotgan mana shu kongresslar, konferensiyalar juda ko'p ilm beradi-da.
bizni soha vakillariga ham. Va bizda hozir lavha bor, aynan O'zbekiston tomon tashabbuslar bilan chiqqan mana shu xalqaro konferensiyalarning birida. O'zbek kosmos agentligi tashkil etilgandan buyon qator nufuzli tashkilotlar bilan hamkorliklarni ham yo'lga qo'ymoqda. Bu esa o'z navbatida mamlakatimizda ham kosmonavtika va astronavtikaning jadal sur'atlarda rivojlanishi uchun muhim omildir. Biz tashkil etilganimizdan keyin bir qator nufuzli xalqaro kosmik tashkilotlarga a'zo bo'lganmiz. Ular doirasida faol ishtirok etib kelamiz. Turkiy davlatlar tashkiloti, MDH davlatlararo kosmik kengashi, xalqaro astronavtika federatsiyasi mavjud va biz ham 2023-yil Baku shahrida bo'lib o'tgan kongressda a'zo bo'ldik. Endi juda katta imkoniyatlar bor ular bilan aloqa o'rnatish eng birinchi o'rinda. Ulardan o'sha bilim, ko'nikma, ijobiy tajribani o'rganib, o'zimizda amal qilish. O'zbek kosmos agentligi joriy yilda ilk marta Italiyaning Milan shahrida o'tkazilgan xalqaro astronavtika kongressida ham ishtirok etdi. Ahamiyatlisi esa u yerda dunyoning nufuzli kosmik stansiyalari bilan ikki tomonlama aloqalar o'rnatildi. Xususan SpaceX bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda bizda hozir ko'zda tutilgan 2025-35-yillarga o'sha o'zimizning kosmik sohadagi bir milliy strategiyamizni ishlab chiqish va bu uchrashuv doirasida SpaceX vakillari tomonidan bizga taklif bildirildi. Bu o'sha strategiyani ishlab chiqishda bizga yordam berishlari mumkin. Kelgusida bizni yanada kattaroq o'sha maqsadlarimiz bor. Bu yana o'sha sun'iy yo'ldoshlarni ishlab chiqish, ularni uchirish bilan bog'liq bo'lgan maqsadlar. Shu yo'nalishda Yaponiyaning Kyushu universiteti bilan ham aloqa o'rnatildi. O'zbekiston tomonidan 7 nafar muhandislarni o'tkazib yubormoqchimiz va o'sha Kyushu universiteti bizga kichkina sputniklarni yasash, ularni ishlab chiqishga o'rgatishadi. Bizda ayni mutaxassislar bormi mana shu sohada? Yoki qanday tayyorlanyapti? Savolingiz juda o'rinli. Birinchi savolingiz, O'zbekiston Respublikasi nimaga, qachon va nimaga sun'iy yo'ldoshini uchirmadi degan savolingizga men javob berib o'tib ketaman shu jumladan. Birinchi o'rinda O'zbek kosmos agentligi tashkil topgandan keyin shunday fikrlar bo'lgan. Biz darrov o'z sun'iy yo'ldoshimizni chiqarish masalasida sun'iy yo'ldosh uchirish, kosmonavt chiqarish moliyaviy tomondan juda katta mablag'ni jalb qiladi. Biz O'zbek kosmos agentligi tomonidan shu yo'llar o'ylanib chiqilib, davlat kosmik monitoringi tizimi ishga tushdi. Biz bu holda o'zimizga kerakli bo'lgan kadrlarni kashf qilish va ular bilan yoshlar bilan ishlash bo'yicha juda katta ishlar olib borilyapti. Misol uchun NASA kosmik agentligi bilan hamkorlikda 2 yil mobaynida hakaton musobaqalari uyushtirilyapti. Bu yoshlarimiz tomonidan muammolarga yechim topish. Oddiy til bilan aytganda, ya'ni yoshlarimiz o'zlari komandalar yig'ib 5-6 oktyabrlarda o'tdi Turin Politexnika instituti qoshida 200 dan oshiq yoshlarimiz qatnashdi va keyingi O'zbekiston Respublikasi miqyosida o'tkazilgandan keyin bizda yutgan yoshlar jahon miqyosida musobaqaga qatnashish imkoniyatini qo'lga kiritishdi. Biz shunday loyihalar orqali biz o'zimizga O'zbek kosmosga kerakli bo'lgan mutaxassislarni biz tanlab olyapmiz. Ular qayerda tayyorlanyapti? Bugun O'zbekistonda tayyorlanyaptimi shu sizlarga zarur bo'ladigan mutaxassislar? Ko'pchilik aytadi, kosmonavt maktabi ochaylik. Ko'pchilik buni tushunmaydi. Kosmonavtlar bu mutaxassislik bas. Kosmonavtlar bular olimlar. Biologiya bo'yicha, geologiya bo'yicha, mexanika bo'yicha, texnologiyalar, IT texnologiyalar bo'yicha olimlar. Chunki u ma'lum bir vazifani bajarish kerak chiqqandan albatta, keyin. Albatta, ular o'zlarini ilmiy darajasiga ega bo'lgan insonlar. Ular faqat qisqa muddatlik kosmonavtika maktabidan o'tib, keyingina kosmonavt bo'lishlari mumkin. Bizga ko'p juda savol tushadi, juda o'rinli savol. Vot kosmonavt bo'lmoqchiman. Qayta o'qishim kerak. Biz yoshligimizda shu kim bo'lasan, sen kosmonavt deydiganlar ko'p edi. Hozir ham bizga ko'p savollar berishadi. Biz bunga javoban aytmoqchi bo'lamizki, kosmos juda katta soha hisoblanadi. Ichida biologlar ham bor, aytib o'tganimdek, geologlar ham bor, IT injenerlar ham bor. Shu sohalardan bittasini tanlang o'zingiz uchun, yoshlar. Endi hozir bu mutaxassislargacha aslida talab ilgarigiday kosmosga chiqish, o'z sog'ligi, yuragini haligisi, qon bosimi hamma narsa juda jiddiy tekshiruvlar bilan bo'lgan. Hozir hattoki uchuvchi ham shart emasda, haligi sun'iy yo'ldosh uchirib, o'sha yerdan ma'lumotlarni olib, yerga uzatadi, yerda o'tirib bemalol tahlil qilaverishadi. Faqat shuni aniqlay oladigan, shunga layoqati, bilimi, salohiyati yetadigan kadrlar bo'lishi muhim bu jarayonda. Bugun mana studiyamizda mana shunaqa kadrlarimizdan biri o'tiribdi. Gapirib bering o'zingiz haqingizda, bu sohaga qayerdan qiziqdingiz, qayerda o'qidingiz, nima ish bilan bandsiz bugun? Sizga esa qimmatli ma'lumotlar uchun
Tashakkur, kuzatib qo'yamiz iltimoslarga binoan, vaqtlari tig'izroq, marhamat. 2021 yilda geologiya va geoinformatsion tizimlar yo'nalishida o'qishimni tamomladim, bakalavrda. Keyinchalik magistraturaga Yaponiyaga o'qishga ketdim. U yerdan qaytib kelgandan keyin O'zbek kosmos agentligiga meni ishga taklif qilishdi va hozirda o'z faoliyatimni bir necha oydan beri bu yerda o'tkazib boryapman. Mening yo'nalishim ko'proq geologiya va masofadan zondlash bo'lganligi sababli yer ustidagi uni oldindan aytib bera olish mumkin. Misol uchun oldindan deganda qanaqa? Misol uchun oldingi olingan suratlar bilan keyingi olingan suratlar taqqoslash asosida undagi ma'lumotlar kelib chiqadi va qayerdadir ko'chki misol uchun kattalashgan bo'lishi mumkin va keyinchalik bir necha yildan keyin o'sha ko'chki yana ham kattaroq ko'chkiga aylanishi mumkin. Shuni ma'lumot sifatida biz keyingi tashkilotlarga yetkazib beramiz. Mana Yaponiyada necha yil tahsil oldingiz? Salkam 3 yil. Salkam 3 yil. Men bilaman, Yaponiyada ilm ahlini qo'yib yuborgisi kelmaydi ular. Ya'ni turli takliflar bildirishadi. O'sha olib qolish maqsadida sizga ham shunday takliflar bo'ldimi? Bunday takliflar hali ham bo'ladi. Lekin ushbu yangi sohada, misol uchun o'zingizni hissangizni baribir o'zingizni vataningizga qo'shsangiz, bu soha tezroq rivojlanadi, baribir foydaliroq deb hisoblayman. Demak, shu maqsadda qaytdingiz. Shu o'rinda qo'shimcha qilib o'tmoqchi edim, aynan shu ta'lim yo'nalishi bo'yicha O'zbek kosmos agentligi hozir o'sha umumta'lim maktablaridan boshlayapti asosiy loyihalarni. Ya'ni mana shu kabi idorli yoshlarni maktablar bilan o'zaro uzviy bog'lagan holatda maktab o'quvchilarini potensialini ko'ryapmiz. Kim nimaga qiziqadi? Ya'ni saralab olinyapti. Saralab olinyapti va shunga yarasha ularga tegishli loyihalar tuzilayapti. Mana yuqorida aytib o'tganlaridek juda ham ko'plab xalqaro tashkilotlar bilan, agentliklar bilan hamkorlik bor, ularni loyihalari bor. Loyihalarning 80% ta'lim bilan bog'liq va biz ularga mos bo'lgan o'sha yoshlarni berishimiz kerak. Mana masalan, O'zbek kosmos agentligi mana har yili o'sha Turkiyadagi Guhem kosmik oromgohiga maktab o'quvchilarini bepulga yuborib, ularni malakasini oshirish, umuman ko'zi o'rganish uchun, qo'li bilan ushlab ko'rish uchun o'zi yuborayapti. Shu uchun ham salohiyatli, malakali o'sha yaxshi maktab o'quvchilari kerak. Biz hozir maktablardan boshlab, shu bilan birgalikda universitetlarda ham o'sha texnika, texnologiya, aynan sun'iy intellekt, IT yo'nalishida o'sha yana ham rivojlanayotgan universitetlar va boshqa universitetlar bilan, ularning ichidagi qiziqayotgan yoshlar bilan suhbatlar o'tkazib, saralab, ularga mos loyihalarni ishlab boryapmiz. Yana bir mehmonimiz borlar. Aynan mana shu hozir gapirilayotgan ta'lim yo'nalishida turli loyihalar haqida gapirishni maqsad qilib kelganlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Siz ham demak O'zbek kosmos agentligi vakilisiz. Ta'lim yo'nalishlari bo'yicha ishlaysiz, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Avvalambor o'zimni tanishtirib o'tsam, ismim Jahongir Karimov. Aynan O'zbek kosmos agentligida yangi texnologiya va loyihalarni tatbiq qilish bo'lim bosh mutaxassisi bo'laman. Asosan O'zbek kosmos agentligi o'zini oldiga maqsad qo'ydiki, aynan ta'lim sohasida, aynan kosmos sohasiga yuqoridan pastga qarab emas, pastdan yuqoriga qarab intilish, ya'ni universitet maktab bog'cha emas, ya'ni dastlab biz maktabda o'qiyotgan yoshlarni kosmik sohaga qiziqtirish. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri bular kosmos nimalik haqida, bunda amalga oshirgan loyihalar haqida yoshligidan ma'lumotlarga ega bo'lib voyaga yetishadi. Bu juda yaxshi jihat. Ya'ni ularni o'sha sohani muhitida o'stiryapsizlar-da. Bizda hozir bir chiroyli intervyu tashkil qilingan. Unda mana shu bir qator yoshlardan ularning soha bo'yicha qilayotgan ishlari haqida ma'lumotlar bor. Maktabimizda qator dasturlash fanlari hamda kosmonavtikaga yo'naltiruvchi fanlar tashkil etilgan. O'quvchilarimizni rag'batlantirish maqsadida maktabimiz ma'muriyati O'zkosmos bilan hamkorlikda o'quvchilarimizning oralaridan eng salohiyatlilarini tanlab, Turkiya davlatining Bursa shahrida joylashgan Guhem xalqaro aviatsiya hamda kosmonavtika maktabiga bir haftalik programma o'quv kurslariga o'quvchilarni jo'natishdi. Dasturdan qaytganimizda meni eng quvontirgan hodisa shu bo'ldiki, oborgan o'quvchilarimizning deyarli hammasi ertaga kosmonavt bo'laman, uchuvchi bo'laman degan bir ichki ishtiyoq bilan qaytishdi. Эти 5 дней были замечательными. В основном мы проходили авиацию и космос. В авиации мы там прошли много вещей, попробовали разные симуляторы, попробовали поводить симулятор самолета, изучали аэродинамику, как работают двигатели. Почему я так сильно увлекаюсь авиацией? Потому что когда я вырасту, я хочу стать пилотом. Это дало мне огромную мотивацию, чтобы двигаться дальше. Мы поехали на Олимпиаду в Казахстан и представляли там вот такой проект. Он нужен для облегчения передвижения космонавтов и астронавтов на планетах. Спутники Земли, Луна и Марса. Он сделан на платформе Arduino, а также небольшого экрана. Можно использовать любой сжатый газ,
Но для этого нужно рассчитывать. Для каждой планеты идет свой газ, так как идут физика и химия. Я вижу свое будущее в этой сфере, в инженером космической ракеты и продажей идей. Я работаю над созданием учебника по астрономии для 5-6 классов. Мы вместе с учителем создаем этот проект. И моя задача заключается в создании моделей для сборки. Например, первая тема — это что такое астрономия. Для закрепления этой темы мы сделали модель для сборки. Это телескоп Хаббл. По ней ученики могут собрать готовую модель. Вот что у них получится. Эту идею предложил наш учитель и для того, чтобы представить ее на соревнованиях в Казахстане. Казахстан Smart Space в 2024 году, в апреле месяце, мы заняли там первое место с этим проектом. И в этом году на NASA Challenge Up выиграли номинацию «Лучший MVP проект». Бұндай иқтидорли яшларни көріп, соха келечегі ишоншли қолларда екенлігіні яна бір бар хыс қылямыз, ишонш хасыл қылямыз. Албатта, уларге дәрслік яратмайапмыз, уларны өзі дәрслік яратыпты, қарай? Ayrim rivojlangan davlatlar ham sun'iy yo'ldosh uchirishdan ko'ra kosmik monitoring qilish yo'nalishiga urg'u berishayotgan ekan. Demak, bu ser daromadroqmi? Shunda foydaliroqmi? Yoki tejamkorroqmi? Bu aytib o'tganingizdek, ham tejamkor yo'l, ham samaraliroq. Hozirgi paytda kosmik soha, kosmik monitoringga ehtiyoj bor. Shu sohadan kelib chiqib, hozirgi qotganimiz nimaga tejamkorroq? Hozir biz kosmik suratlarni xarid qilamiz va xarid qilingan ma'lumotlar ustida ma'lumotlarni taqdim etamiz. Ya'ni sun'iy yo'ldosh bo'lganda, ha, uni uchirib qo'yardik, lekin ma'lumotlarni tahlil qilishga kadrlar bo'lmasdi. Hozir masalan markazimizda kosmik suratlarni tahlil qilish bilan shug'ullanadigan yoshlarni o'rtacha yoshi 25-26 yosh. Bular shu o'zimizda bilgan universitetlardan, Transport universiteti, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti, INHU universiteti, Irrigatsiya va meliorasiya instituti shu talabalar hozir shu ishlar bilan shug'ullanadi. Bugun mamlakatimizning jahon kosmik bozordagi o'rni qanday? Bu borada qanday loyihalar ko'zda tutilyapti? Bilishimizcha, O'zbek kosmos agentligi Fransiyaning Airbus, AQShning NASA, SpaceX, Buyuk Britaniyaning OneWeb kabi dunyodagi yetakchi kosmik kompaniyalari bilan ham hamkorlikda ishlab kelayotgan ekan. Bu qanday imkoniyatlarni beradi bizga? Umumiy xalqaro hamkorlik haqida aytdik-ku, aynan mana shu kompaniyalar bilan hamkorlik nima beradi? Haqiqatan ham Airbus, OneWeb kompaniyalari bilan, SpaceX kompaniyalari bilan aloqalar o'rnatilgan va Airbus kompaniyasi bilan hattoki qo'shma loyiha amalga oshirilgan. Bu Samarqand viloyatida qishloq xo'jaligi ekinlarini klassifikatsiya qilish, ya'ni kosmik suratlar orqali bunda o'sha Airbus kompaniyasi kosmik suratlardan foydalanilgan va ularning tajribasi o'rganilib, o'sha loyihaning yakuniy bosqichini bizning mutaxassislar mustaqil ravishda amalga oshirishgan. Bu pilot loyiha muvaffaqiyatli yakunlandi deb topildi va hozir kungacha ushbu metodologiya asosida yangi metodologiya ishlab chiqilib, hozirda qishloq xo'jaligi yo'nalishida asosan shu ekin turlarini klassifikatsiya qilish, qaysi hududda nima ekilgan, qancha maydon ekilganligi haqida informatsiyani olish imkoniyati bor va bu informatsiyalar Qishloq xo'jaligi vazirligiga berib boriladi. Hozir aytdik, sun'iy yo'ldosh uchirgunga qadar juda ko'p ishlarni amalga oshirib olishimiz kerak edi va qilyapmiz va shu jarayonlar yakuniga yetib qoldi, deyapsizlar. Xo'p, o'sha mustaqil sun'iy yo'ldoshni orbitaga chiqarishimiz undan keyin biz uchun nima beradi? Sun'iy yo'ldoshi missiyasiga qarab kosmik sohada missiya deyiladi. Ya'ni vazifasi. Vazifasi nima ish qilinadi? Noqarasi kosmik apparatlarni ko'p uchiriladigani bu kommunikatsion kosmik apparatlar. Ya'ni aloqa. Aloqa uchun ko'pincha internet, ilmiy texnologik kosmik apparatlar kelgan yerga masofadan zondlash kosmik apparatlari. Suratlar uchun talab katta bo'lgani uchun hozir O'zbekiston территориясы 450 000 квадрат километр болса, біз уже миллионлап квадрат километр суратлы харит қоламыз. Башлағанымызды 100 миллиапы да, енді миллионлап болып кеткен. Шәрін үшін, қазір органвамыз, космик аппаратты харит қылышы, дистанцион зонлаш космик аппарат харит қылышы, қазір органвамыз. Кімнен харит қыламыз өзімізді судың елдошымызды? Йоқ, қарен, ері масафадан зонлаш космик аппаратлы жүді юқары технологиялар. Біз бірінші kosmik apparatimiz o'zimiz ishlab chiqarsak, hech qachon optika sifati bo'yicha, surat sifati bo'yicha yaqindan kelolmaymiz. Xuddi shu narsa o'ylantirayotganda men hozir biz masalan an'anaviy o'sha yoqilg'i bilan uchadigan raketalar paydo bo'lganda biz fazo haqida bilimlarimiz deyarli yo'q edi-da.
Endi sohaga e'tibor bo'lmagan, buni tan olishimiz kerak. Lekin bugun boshqa dunyoning boshqa davlatlari hatto uchuvchisiz apparatlarni, dron shaklidagi bespilotniklarni chiqarishni rejalashtiryapti orbitaga. Yoki yoqilg'i emas, elektr energiyasi orqali harakatlanadigan uskunalar haqida o'ylayotganda ularga yetib olish imkoniyatimiz o'zi qanchalik? Undan ko'ra shu biz tahlilchilarimizni kuchaytirishimiz, mana shu tomonlama e'tibor qaratganimiz yaxshiroq emasmi degan savolni o'zi bermoqchi bo'lib turdim. Men sizga misolni beray. Ikkita misol beraman, ikkita davlat. Litva bilan Qozog'iston primerni bir payt boshlashgan shu kosmik apparatni loyihalab ishlab chiqarish bo'yicha tashkilotli bo'lgan. Litvada частный kompaniya bo'lgan, Qozog'istonda davlat kompaniyasi. Ikkalasi ham hozirgi paytda уже shu o'rvinga chiqishdi. Murakkab yuqori sifatda suratga oladigan kosmik apparatlarni ishlab chiqish 7-8 yil ichida. Bu eplasa bo'ladigan ish, lekin nimadirdan boshlash kerak. Oldin fundamentini, poydevorini o'qisak, keyin biz hozir Yaponiyadagi QTEC degan universitet bilan rejalashtiryapmiz o'quv programmasini 7 ta muhandis studentimiz jo'natamiz. Ular jamoa tayyorlaydi. Adilni specialist tayyorlamaydi. Ular 2 yil o'qiydi, magistr diplomini olishadi va shu o'qish ichida bitta sun'iy yo'ldosh birga loyihalab ishlab chiqarishga. O'zbekiston, Yaponiya sun'iy yo'ldoshi bo'ladi. Bu dastlabki bosqichda kosmik apparat suratga ola oladi, o'rta sifatda, lekin birinchi qadam. Undan keyin bizda katta planlar bor shu jamoaga. Undan yaxshiroq, undan kattaroq kosmik apparatlar, undan yuqoriroq sifatni. Shu 7-10 yil ichida hozir ishlatayotgan sifat o'rimida kosmik apparatlarga chiqazmoqchimiz. Demak, bizdan boradigan mana shu 7 talabamiz u yerda Yaponiyada jamoa shakllantiradi bilishimcha. Shundaymi? Yo'q, biz tayyor jamoa jo'natamiz. Biz tanlagan talabalar уже jamoa bo'lib borishadi. O'tdi, o'qishadi. Va Yaponiya professorlaridan dars olishadi va ularni laboratoriyasida ishlab kosmik apparat ishlab chiqarishadi. O'sha yerda ishlab chiqishadi. Bizni kosmik apparatni. Ha. Birinchi kosmik apparatimiz bo'ladi shunda. Faqat ularni qo'li tegadi shu kosmik apparatga. Yaponiya mutaxassislarining qo'li tegmaydi bu apparatga. Ular faqat o'zbek talabalari. Endi bu jo'valni qo'li tegmaydi. Tahsil olgan holda bilimni olishadi-da, amaliyotini biz davlatimiz uchun qo'llashadi. Shu universitet уже 15 ta shunaqa jamoa tayyorlagan. Boshqa universitetlar adilni mutaxassislarni tayyorlab beramiz deyshadi. Bu yerda amaliy natija bilan qaytilar ekanda, shunisi muhim. Endi Yulduzxon, bu juda strategik xavfsizlik sohasida ham juda muhim yo'nalish hisoblanadi. Mudofaa masalasida ham, lekin kosmik apparatlarni tayyorlash, ularni uchirish, ulardan foydalanish, ularning xarajatlarini qoplashdan tashqari ulardan foyda ko'rish masalasi ham bor. U o'zini xarajatini qoplagandan keyin uni boshqa davlatlarga bugun xuddi biz foydalanayotganimizdek ijara asosida undagi ma'lumotlarni sotish masalasi. Bu juda katta biznes ham aytmoqchimanki. Bugunga kelib jahon bozorida kosmik sohaning iqtisodiy ulushi 630 milliard dollardan oshiqni tashkil etadi. Tahlilchilar bu raqamlarning keyingi prognozlari haqida nima deyishmoqda? Buni infografikadan ko'ramiz. 2035 yilda jahon bozorida kosmik sohaning iqtisodiy ulushi 2 trillion dollargacha yetishi mumkinligi taxmin qilinmoqda. Avvallari kosmosdan foydalanish va tadqiqotlar o'tkazish asosan siyosiy ko'rinishda qudratli davlatlar o'rtasidagi poyganing bir qismi edi. Bugunga kelib koinot ko'plab davlatlar iqtisodiyotining asosiy o'sish nuqtasi sifatida xizmat qilmoqda. Hozirda 70 dan ortiq mamlakatlar davlat darajasida koinot bilan bog'liq dasturlar amalga oshirmoqda. Masalan, Xitoy kosmik tadqiqotlar va dasturlar uchun yiliga o'rtacha 12 milliard dollar sarflamoqda. Yevropa kosmik agentligi esa 2024 yil uchun 8 milliard dollarga yaqin budjet ajratgan. Bundan tashqari NASA'ning Artemis dasturi doirasida 2025 yilgacha Oyga ilk parvozlar amalga oshirilishi va Oyning resurslaridan foydalanish imkoniyatlarini o'rganish rejalashtirilgan. Tahlilchilarning fikricha, o'sishni quyidagi omillar ta'sirida davom ettirish mumkin. Ya'ni sun'iy yo'ldosh xizmatlari, kosmik sayyohlik, kosmik tadqiqotlar va resurslardan foydalanishni yo'lga qo'yish shular jumlasidan. Analitiklar esa bu omillarni hisobga olib, global miqyosda yangi imkoniyatlar yaratish mumkinligi haqida yozmoqda. Bundan tashqari, hozirda yer orbitasida joylashgan sun'iy yo'ldoshlarning 60% iqlim kuzatuvi, atrof muhitni monitoring qilish va tabiiy ofatlar haqida ogohlantirish uchun ishlatilmoqda.
Bir necha yillar davomida kosmik tadqiqotlar va texnologiyalar sohasi mamlakatimizda umuman e'tibordan chetda qolib ketgan edi va bu boradagi faoliyat deyarli amalga oshirilmagan. Biroq so'nggi yillarda kosmik faoliyat ilmiy va texnologik taraqqiyotning yetakchi tarmoqlaridan biriga aylanganligini anglagan holda mamlakatimizda ham ushbu sohani rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Mana hozir gapirdik, ushbu sohaga qiziqishni yuqoridan pastga emas, pastdan yuqoriga shakllantirishga ahamiyat qaratilyapti deb, haqiqatan ham yoshligida osmonga uchishni orzu qilmagan bola bo'lmasa kerak, uchuvchi bo'laman, kosmonavt bo'laman demagan bolaning o'zi bo'lmasa kerak. Har holda odam yerda bo'lgani uchun kosmos, fazo har doim unga qiziq tuyulgan. Bugungi kunda ham mana shunday yoshlarimiz bor va ular fazoni zabt etish yo'lida sodda-sodda ishlanmalarni amalga oshirishga qiziqyaptilar. Qandaydir kichkina bo'lsa ham natijalarga erishyaptilar. Mana shu mavzuda bir misol bor bizda, ko'ramiz. O'zbekiston kosmosga 3 2 1 0, all engine running. Assalomu alaykum Murodbek. Assalomu alaykum. Mana biz loyihamizni ko'rdinglar, DreamSat loyihamizni. Ushbu loyiha doirasida biz Toshkent shahrida joylashgan Olmazor tumanidagi 33 ta maktabdan har biridan 20 tadan eng iqtidorli o'quvchilarni saralab oldik va umumiy hisobda 700 ta o'quvchini ushbu loyihaga jalb qildik va har bir maktab o'quvchilariga biz 3D modellashtirish, robototexnika, elektronika va shunga o'xshash zamonaviy kasblarni o'rgatdik. Ushbu zamonaviy kasblarni kollaboratsiya qilgan holda, birlashtirgan holda o'quvchilarimiz O'zbekiston tarixidagi birinchilardan bo'lib o'z sun'iy yo'ldoshlarini yaratishdi va ushbu sun'iy yo'ldoshlarni Navoiy shahridan stratosferaga, kosmosga uchirishdi. Endi aynan nimaga Navoiy shahri degan savol tug'ilishi mumkin albatta, chunki Navoiy viloyati O'zbekistondagi eng katta hudud hisoblanadi. Ushbu Navoiy viloyatidan uchirishsa, ya'ni O'zbekistonga, ya'ni o'sha Navoiy hududiga tushadi va eng qiziqarlisi o'quvchilarimiz ushbu amaliyot mobaynida o'zlari yasagan sun'iy yo'ldosh ichiga kichik kapsulalarda bakteriyalarni, tirik organizmlarni hamda har xil kimyoviy moddalarni uchirishdi. Bu esa o'quvchilarimizni o'sha kosmosda har xil biotexnologiyalarni, o'sha zamonaviy kasblarni o'rganishga ham qiziqishlarini oshiradi va o'quvchilarimiz har xil tajribalar ustida ilmiy amaliy tarzda ishlashadi. Hozirgi kungacha 33 sun'iy yo'ldoshimiz muvaffaqiyatli yerga qo'ndi va o'ylaymanki, ushbu DreamSat loyihasi doirasida o'quvchilarimiz mana shu kelajak kasblarini o'rganishgan holda dunyo top universitetlariga o'qishga qabul qilinishadi va o'sha yerda yaxshi yo'nalishlar bo'yicha o'qib, O'zbekistonga qaytib kelib, mana shu kelajak kasblar bo'lish, robototexnika, elektronika, aerokosmik injineriya yo'nalishlarini rivojlantirishga hissasini qo'shadi degan umiddamiz. Rahmat sizga mazmunli suhbat uchun. Rahmat. Yana bir jihat bor. Avval biz tadqiqotlarni yerdan turib amalga oshirgan bo'lsak, yuqorini, endi esa maqsad qilingan yuqoridan turib pastni tadqiq qilish. O'zi shunaqa bir qiziqroq ibora bor. O'zbek kosmos agentligi haqida, faoliyat haqida so'z ketganda shunaqa deyshadi. Avvallari O'zbekistonda osmon pastdan turib tepa ko'rilgan bo'lsa, hozir O'zbekiston tepadan turib pastni nazorat qilyapti degan. Shunaqa bir mutaxassislar o'rtasida, shu olimlar o'rtasida shunaqa bir ibora yuradi. O'zi mana 2023-yilda iqtisodiyot tarmoqlarida kosmik texnologiyalarning joriy etilishi tufayli 47 mingga yaqin o'sha qonunbuzarlik holatlari aniqlanibdi. Va bu ham albatta agentlikning keltirayotgan nafini ko'rsatyapti. Yana bundan tashqari o'zi qanday xizmatlar amalga oshirilyapti? O'zbek kosmos agentligi hamda markaz tomonidan nafaqat iqtisodiy soha, ya'ni iqtisodiy sektorga yordam sifatida, balki ijtimoiy sohada ham ishlar olib boriladi. Misol sifatida ekologiya, o'rmon xo'jaligini keltirishimiz mumkin. Yuqorida aytilgandek, daraxtlar kesilishi, daraxtlar monitoringi haqida gap ketsa, biz shu oldingi yil, bu yil o'rmon xo'jaligi uchun o'sha oldingi yil 4 ta, bu yil 8 ta viloyatda o'rmon xo'jaligi yerlarida qancha daraxt qoplama borligini va ular maydon chegaralarini aniqlab berdik. Chunki bu narsa, bilasizlar, odam o'rmon xo'jaligini inspektori chiqib o'sha hududga borib, o'rganib, bu butun hududni aylanib chiqquncha ancha vaqt talab qiladi va o'ziga yarasha moliyaviy xarajatlarni ham keltirib chiqadi. Lekin kosmik suratlardan foydalanib turib, buni tezda avtomatik inson omilisiz bajarsa bo'ladi. Jahonda bilamiz, bu yo'nalishda SpaceX va Elon Musk yana doimgidek faol. Mixaila nomli maxsus qurilma ilk bor birinchi bosqichdan muvaffaqiyatli o'tdi. Bu kosmik tadqiqotlar tarixida katta qadam, chunki ilgari fantastikaga o'xshagan bu texnologiya tez orada oddiy avtoturargohga mashina qo'yishdek kundalik jarayonga aylanib qolishi mumkin. Batafsil hozirgi lavhada to'xtalamiz. Operations. Raptor 1, reference go. Raptor 2, go. Stage 1, go. Stage 2, go. Flight directors go for launch. We have liftoff.
Odamlar har 2 yilda Marsga sayohat qiladi. Ha, yaqin yillarda xuddi shu holat kuzatiladi. Pulingiz va xohishingiz bo'lsa, kosmosda ham selfi tushib kelsangiz bo'lar balki. Elon Muskning bu borada rejalari juda ham jiddiy. Bu qahramonning yana bir loyihasi butun dunyoda unikal bo'ldi. SpaceX va Elon Musk yana tarix yaratdi. Bu galgisi juda ham boshqacha. Sababi u uchirgan raketa koinotni kezib o'z manziliga qaytib keldi. Starship has landed. Bunaqasi hali umuman bo'lmagan, xuddi samolyot aeroportga qo'ngan edik. Starship raketasining 5-chi muvaffaqiyatli uchirilishi bu tarixiy natija. Endi kosmosni ko'rmoqchi bo'lganlar yaqin yillarda shunday raketalar orqali parvoz qilsa ham bo'ladi. Eng diqqatga sazovor yutuqlardan biri Mozzarella nomli maxsus qurilma ilk bor 1-chi bosqichni muvaffaqiyatli ravishda ushladi. Bu degani endilikda raketalardan qayta foydalansa bo'ladi. Ilgari fantastikaga o'xshagan bu texnologiya tez orada oddiy avtoturargohga mashina qo'yishdek kundalik jarayonga aylanib qolishi mumkin. Bu yutuq esa 5-chi urinishda o'zini oqladi, ya'ni samarali bo'ldi. Starship bu SpaceX tomonidan ishlab chiqarilgan qayta ishlanadigan kosmik kemadir. Super Heavy esa uning tashuvchisi. Umuman olganda bu ulkan apparat kelajakda odamlarni Marsga va Oyga olib borishi va keyin muvaffaqiyatli qaytishi kerak. Birinchisi yomon emas, missiya uddalandi. Starship raketasi Texasdagi Boca Chica kosmodromidan mahalliy vaqt bilan 07:25 da uchirilgan. Super Heavy ko'p martalik pog'onasi 74 kilometrlik balandlikda ajralgan, keyin esa start majmuasiga qaytgan. Uni SpaceX tomonidan shu kabi manyovrlar uchun maxsus yaratilgan Mozzarella minorasi tutib qolgan. Muhandislarning bu boradagi vazifasi raketani ko'p marta ishlatish, ya'ni undan faqat yoqilg'ini almashtirish kerak bo'lgan samolyot kabi foydalanishdir. Bunday yondashuv kosmik parvozlar narxini tubdan pasaytiradi va ko'pchilik kosmosga sayohat qilishi mumkin. Uni shunaqa arzon bo'ldi, shu dash O'zbekiston astronavti oyga jo'nata oladi. Mashi raketa deb. Bu raketa hozir analitiklar aytishyapti, $600 kilo, 1 kiloga bo'lishi mumkin narxi. 250 mingdan 5 ming dollarga tushdi, endi $600ga tushyapti. Kosmosda revolyutsiya bo'yapti. Bekor mash prognozli bo'lmayapti. 1 trillion, 2 trillion, 2040-yilga 4 trillion bo'ladi shu soha ekonomikasi. Bu 100 yildan keyin, 200 yildan keyin qanaqa bo'ladi? Elon Musk Marsda koloniya qurmoqchi, shahar qurmoqchi, kak minimum 1 millionta odam yashaydigan. Oyda ham NASA mana baza qurmoqchi. Poyezd yurishi boshladi. O'zbekistonni joyi nima bo'ladi shu 100 yil, 200 yil perspektivada? Shu kelajak dunyoda joyi qanaqa bo'ladi O'zbekistonni? Shu poyezdga sakrab chiqib olishimiz kerak. Hozir, keyin kech bo'ladi, keyin qolib ketamiz. Biz o'zimizni shu sohada joyimizni topishimiz kerak. Mana biz eshityapmiz-da, xorijda masalan, hamma hayotni, hamma imkoniyatlarni sinab ko'rgan shunaqa boylar bor. Endi ular shu kosmosga chiqib, aylanib kelishni maqsad qilishyapti. Turizmga aylanyapti bu turizm. Albatta, bu kosmos turizmiga aylanyapti. Lekin men bilaman, xorijda asosan bu sohada xususiy sektorning ulushi juda katta. Bizda ham keyinchalik mana shu sohaga xususiy sektorni jalb qilish ko'zlanganmi o'zi? Juda muhim narsa so'rashadi. Raketa nimaga qurib uchirmaymiz? Hozir Elon Musk o'ziga investitsiya topib, o'ziga klient topib shu raketaga shunda biznesga aylantirishdi. Davlat nima qilib berdi? Davlat sharoit yaratib berdi. Endi O'zbekistonga qaytsa, biz kosmik monitoringga kommersializatsiya qilmoqchimiz. Lekin bu sharoit yaratish bu O'zbek kosmos agentligini eng katta vazifalaridan biri, chunki xususiy kompaniyalar shu sohani yurg'izadi o'zi. Bozor kengayish uchun sharoit yaratib berish vazifasi turgan edi. Shu O'zbek kosmos, Ahror hamkasbim aytganlardek, shu sharoit yaratish uchun harakat qildi. Ya'ni endi hozir bozor kengayishini kutsak bo'ladi. Ya'ni ko'proq xususiy kompaniyalar kirib, masalan, o'zimizdan hamyurtlarimiz. Ya'ni endi bozor ishtirokchilarini jalb qilyapsiz. Albatta. Hozir shu xususiy hamyurtlarimiz tomonidan xususiy kompaniya tashkil etib, shu bozorga kirish. Agar hozir siz aytgan texnologiyalar sal oldinroq bo'lganida juda katta moliyaviy firibgarliklarni, jinoyatlarni amalga oshirgan Abbosboyni topishga ham huquq-tartibot organlari bunchalik qiynalishmagan bo'lardi. Piramida serialining eng qiziq mavsumi davom etadi va navbatdagi qismni birgalikda dasturimizdan so'ng tomosha qilamiz. Bizdan uzoqlashmang. Biz mana ayni paytda 1 soatga yaqin vaqt davomida O'zbekistonning koinotda qilinadigan ishlarini muhokama qildik va bevosita mana shu vazifalarga javobgar O'zbek kosmos agentligining hozirgacha qilgan ishlarini tahlil qildik. Hamza aka, va juda yaqin fursatlarda biz koinotda albatta o'z sun'iy yo'ldoshimizga ega bo'lamiz va kosmik salohiyatimiz bu natijalarni faqat va faqat o'stirishga xizmat qiladi. Mana shuncha berilgan ma'lumotlar, aytilgan gaplar natijasida bir hammasida juda ko'p narsa o'rgandim shaxsan men va diqqat O'zbek kosmos hammasini kuzatib turibdi. Gapiringda bugunga yetar.
Mehmonlarimizga mazmunli fikrlari uchun minnatdorlik bildiramiz.